Umid Medianet taqdim etadi. Men rostdan ham bir kishini o'ldirdim. Akam mening qo'limda halok bo'ldi. Bu meni hayratda qoldirdi. U ham shifokor edi. Bitta kasalxonada ishlaganmiz. O'sha kuni akam uyga qaytish kerak edi. Lekin u menga yordam berish uchun qoldi. Chunki menda favqulodda vaziyat bo'lgandi. Janjal boshlandi. Akam ularni to'xtatishga harakat qildi. Boshqalar esa o'lishdan qo'rqishardi. Keyinroq esa akamni operatsiyasini qildim. Men qobiliyatsiz edim. Akam mening qo'limda vafot etdi. O'shandan beri hech qanday operatsiya qilmadim. Qo'llarim qaltirab, skalpelni ham ushlay olmayman. Men shifokor bo'lishga loyiq emasman. Qani endi, qani oldik biz uchun? Sen yaxshi shifokorsan. Bu safar men ichmayman. Ko'rdingmi? Qiyin paytlarda yonimda bo'lishing kerak. Xo'sh, o'g'lim, qayerga bormoqchisan? Sizni shifokorga olib boraman. Mening ahvolim yaxshi, kasalman desam hech kim ishonmaydi. Ammo sen ham yig'lash yoki uxlashni tanlashing kerak. Ey, nima qilyapsan? Ota! Ota! Yana belingiz og'riyaptimi? Amaki, men dadamni shifokorga olib bormoqchi edim. Qishlog'ingizda mo'jizakor tabib bormi? Men sizlarga ko'rsataman. Mana bu shifokorlikning klinikasi. Otangni u yerga olib bor. Hammasi joyida, rahmat. Siz mo'jizaviy shifokormisiz? Otam kasal. Shu odam tabibmi? Hech narsaga arzimaysan, yo'qol bu yerdan. Qayerda jarohat oldingiz? Men belingiz og'riyaptimi? Ha, dadam ko'pincha bellari og'riydi. Ba'zan og'riyapti. Ba'zan og'rimayapti. Shunday qilib, bir vaqtning o'zida ham og'rib, ham og'rimayapti. Pulsingiz zaif. Sizni bu bel og'rig'ingiz yurak yetishmovchiligidan kelib chiqadi. Bu yurak yetishmovchiligi bu jiddiy. Siz yosh bo'lishingiz mumkin, lekin o'zingizga qarashingiz kerak. Siz qanday shifokorsiz o'zi? U ajoyib shifokor. Hammasi joyida, janob. Hozir dori beraman. Shifokor Lu, hamma sizning mo'jizakor ekanligingizni aytdi. O'lganlarni tiriltira olasizmi? Men onamni sog'indim.
Shifokorlar mehribon bo'lishsa ham, lekin Xudo emasmiz. Men hayotni saqlab qolaman, ammo qaytarib bera olmayman. Mo'jizakor tabibga kelsak, bu qishloq aholisi tomonidan to'qib chiqilgan ertak. Rahmat. Ushan qishlog'i. Odamlarni aldashga ustasan-a? Ta'sirli chiqdi, to'g'rimi? Keyingi safar seni ayamayman. Reyxmaniya, ginsang, anjelika, bular oddiy o'tlar, hech qanday shaytoniy energiya yo'q. Unda hammasi joyida. Men u bilan avval ham uchrashganman. U oddiy shifokor. Biroq bu qishloqda qandaydir gap bor. Aholisi singan va chiqqan oyog'ini tuzatishadi. Bu g'alati. Ular shifokordan foydalanishadimi yoki ularning sirlari bormi? Nima deb o'ylaysan? Aytgancha, gazak sotuvchisi shu yerda yashaydi. Qorong'i tushganda uni tekshirib ko'rish kerak. Qani ko'raychi? U juda oddiy ko'rinadi. Nima bo'lyapti? To'xta. Yo'q, men klinikaga borishim kerak. Shifokorlu, iltimos, menga yana dori bering. Sizda yana boshlandimi? Men bolamni ranjitib qo'ydim. Qanday qilib? Qisqa vaqt ichidami? Mana, buni oling. Buni tez-tez ichib, o'zingizga qarab yuring. Farzandingizga zarar yetkazmang. Rahmat, shifokor. Men chorasiz qoldim. Bugun kechqurun u yerga borishim kerak shekilli. Bu narsa singan oyoqlarni tiklaydigan narsami? Kel unga ergashamiz. Nima qilayotganini bilib olamiz. Yana o'sha tuman. Yana ishlamayapti. Jinoyatchi, hammasi yaxshi, shu yerdaman. Jinoyatchi, iltimos meni oldi, albatta meni tuta olsangiz. Siz kimsiz? O'zingni ko'rsat. Tinchlar, meni tez orada topasan. Birodar, men chorasiz qoldim. Ular bu holga tez-tez tushyapti. Dorilar foyda bermayapti. Rostdan ham bu foydalimi? Mahoratimga shubha qilyapsanmi? Bunday demoqchi emasdim. Shunchaki ular qanday tutqanoq bo'lishini sen ko'rmagansan. Bu qo'rqinchli, jin kabi. Ular oilalarini boqishlari uchun tanalarini butun qilishga dori izlashdi. Shu to'g'rimi? Lekin bu dori ularni jinga aylantirib qo'ysa-chi? Bema'nilik. Ular meni dorimni qabul qilishar ekan, hammasi yaxshi bo'ladi. Men tabiblar shu yerda ekanman, ularning singan a'zolarini, hatto ularni do'zaxdan ham olib chiqa olaman. Ochig'ini aytsam, ularning reaksiyalari normal holat. Yana biroz qabul qilishsa, bu doriga o'rganib qolishadi. Shu paytgacha men ularga yangi hayot baxsh etaman. Men hatto ularni davolay olib, tiriltira olaman. Hayotga qaytishadi. Birodar, men ketdim. Mayli ketaver. Men dorilarni tayyorlayman. To'xta. Bu to'plamni kam ishlatish kerak. Men oyiga faqat bittagina to'plam qila olaman. Bu aniq o'sha. Men hech qachon tumanni boshqara oladigan jinni ko'rmaganman. U mening sirlarimni biladi. Men uni topishim kerak.
Mana u. Bu doriga ham, iblisga ham o'xshamaydi. Bu nima deb o'ylaysan? Balki bu dori emas. Biror narsaning tuxumi bo'lsa-chi? Demak, qishloq aholisi qandaydir jinning tuxumini yeyishyaptimi? Bularning tuxum bo'lishi mantiqqa to'g'ri kelyapti. Tuxumlar chiqib, odam tanasida yangi a'zolar hosil qiladi. Aynan qanday tuxum? Bu narsadan maqsad nima? Unda iblis energiyasi yo'q. Buni iblis tuxumi deyishga asos yo'q. To'xta. Bu tuxumni yegandan keyin qishloq aholisi shaytonni tiyib qo'yadi. Ey, jinnimisan? Nimadan xavotir olyapsan? Bizda boshqa chora yo'q-ku. Menda zaharga qarshi alkimiyo bor. Sinab ko'rishimiz kerak. Agar zaharga qarshi himoyam bor deyotgan bo'lsang, biz keyin nimani bilib olamiz? Agar bu zahar kuchli bo'lib, nimadir o'sib chiqsa-chi, bu jirkanch bo'ladi. Hoy sen, tinchlan. Men o'zim jilman. Bundan tashqari, bu narsa nimanidir o'stirsa, men ajdar shoxlarimni o'stira olaman. Aldamasang-chi. Sen gazak sotuvchisini ko'rding, to'g'rimi? Uning qo'li. Sen ko'p tashvishlanyapsan. Men kimman? Men qudratli ajdarhoman. Oddiy o'lik bilan solishtirganda ancha kuchliman. Nima bo'ldi? Hech narsa. Men seni sinab ko'rmoqchi edim. Mendan xavotir olganing uchun senga yangisini beraman. Mana, hidlab ko'r. Bu Sobel Debon kabi yaxshi. Yangisidanmi? Yaxshi, kichik ovchi. Bu nima deyiladi? Mast iblis. Mast iblis? Nima, sen ichmaysanmi? Sen har kuni yashirinib ichsang kerak. Juda noshkursan-da. Qaytarib ol. Hazillarni yig'ishtir. O'sha mo'jizakor tabib to'g'risida nima deb o'ylaysan? Turlicha o'ylab ko'rish kerak. U men uchun oddiy shifokor, lekin u borib nima oldi va kimdan olgani bu qiziqarli va xavfli. Yetarli. Qani ketdik? Hey, qayerga? U bilan uchrashish uchun. Bu mumkin emas. Bu tugash sanasi emas edi. Men shifokorlikni topaman. Hammasi yaxshi. Azizim. Iltimos, bolamni qutqaring. Men uni to'xtataman. Sen borib shifokorni olib kel. Shifokorlar, iltimos bizni qutqaring. Nima bo'ldi? Nima qilyapsiz? Bu uch dunyo tumori hamma narsani ko'ra oladi. Nimani kutyapsan? Unga dori bersang-chi. Azizim, men sizdan juda ham qo'rqib ketdim. Qani ko'raychi? Agar biz kechikkanimizda bu falokat bo'lardi. Demak, siz hammasini ko'rgansiz.
Chaqaloq yaxshi, xavotir olmang. Rahmat. Rahmat jinovchisi. Men jinovchisi emas. Buni unuting. Doridan qanchasini ichdingiz? Bu dorini birinchi marta qabul qilganingizni eslaysizmi? Farzand kutyapsizmi? Menimcha o'tgan yili edi. Men oyog'imni hozirgina tuzatdim, u esa homilador bo'lganda. Xo'sh. Qishloqda u kabi ayollar qancha? Menimcha faqat menman. Nega? Nima bo'ldi? Shunchaki so'radim. Qani ketdik. Bu yomon. Bu qora gaz nima edi? Juda qo'rqinchli ekan. Shayton energiyasi. Va bu energiya sendan keladi. Mendan? Bu haqiqat. Men sizlarga hammasini aytib berdim. Sening so'zlaringga ko'ra, bu dori-darmonlarni ukang tayyorlagan va qisqichbaqa oyog'i, yomg'ir suvi kabi yangilanish qobiliyatiga ega bo'lgan narsalardan tayyorlangan, to'g'rimi? Uning so'zlariga ko'ra, bu dorida eng kuchli tarkibga ega bo'lgan bitta narsa bor. Bu nima? U menga aytmagan. U menga malakam bilan murojaat qilsa ham men bularni tushunmagan bo'lardim. Uning davolanishidan hayratda qolgan va u g'orda bir o'zi yashab, shaxsiyati ham o'zgarib ketgandi. U o'zini bilimga bag'ishladi. Hech narsaga e'tibor bermadi. Tuman bo'lmasa, yetib bo'lmaydi degan akangiz. Akangizning g'ayritabiiyligi o'sha g'ordagi tumanga bog'liq menimcha. Bu g'orda nimadir akangizni tortib turadi. Shunday deb o'ylaysizmi? Biroq qishloq tepasidagi barcha tepaliklar tumanli, shuning uchun men e'tibor bermadim. Tumanda g'alati narsa topmadingizmi? G'alati narsami? Yo'q. Men borganimda kechasi qorong'u bo'ladi. Aytgancha, bu tumanda dorining g'alati hidi bor. Men odatda joyni topish uchun hidini hidlayman. Dori hidimi? Ha. Qarang. Tashqarida hozir tuman yo'q. Tuman bo'lmasa hidlar bo'lmaydi. Shunday qilib men tog'larda adashib qolaman. Bunda dori haqida hech qanday ishora yo'q. Seningcha bu g'alati emasmi? Ehtimol bu sehrli vositadir. Sening miyang yaxshi ishlaydi. Agar dori emas, bu bir jinning tuxumi bo'lsa-chi? Jin tuxumlarimi? Yo'q, bu mumkin emas. O'ylab ko'r, agar u tirik mavjudot bo'lmasa, qanday qilib odamlarni bir qismini tiklay oladi? Sendan so'rayman. O'sha yigit hali ham sening ukang ekanligiga va jin emasligiga ishonching komilmi? Albatta u mening ukam. Bir o'ylab ko'ring. U odamlarning hayotini saqlab qolishni o'ylaydi. Qaysi jin shunday qiladi? Menga bu gaping yoqmayapti. Yetarli. Meni hozir o'ylantirayotgan narsa o'sha ayolning qornidagi odammi yoki yo'qmi? Agar u yeridan singib o'tgan bo'lsa, u jin bo'lishi mumkin. Siz uning qornidagi iblis energiyasini ko'rdingiz. Endi u haqiqatan ham odamlarni davolaydi deb o'ylaysizmi? Tuman tushmoqda. Qani ketdik. Ketdik. Kichik ovchi. Kichik ovchi. Multimedia net tomonidan ovozlashtirildi. Ovoz berishda Rayana va Umijon ishtirok etishdi.